Assalamu alaykum qanday yaxshimi, salomat qilsin inshaalloh. Men bugun eng oddiy ham eng yeyishlik bo'lgan ham ziyonsiz marujna qilmoqchi. Oldi bilan bir su stakan 200 mg desanlar bo'ldi. Bir su stakani sutim bor. Bu sutni men quruq kelgan bir qozonimga to'kaman. Ko'ringlar. Andan keyin men 3 tane tuxumning sirig'i bunu döktüm. Andan keyin bununla ben tamak qo'shqida 1 2 tamak qo'shqi shakar soldim. Endi bularni yaxshi aralashtirman. Buni yaxshi aralashtirib, andan keyin o'tni ochman. Sirig'ini yaxshi aralashtirib oldi bilan o'tni ichib olsanglar, tuxumning sirig'i pishib ketadi. Bu chaqda marujnalar yaxshi chiqmay qoladi. Shuning uchun oldi bilan mush holatga akilib olgandan keyin ko'ringlar-ku. Mush holatga kelgandan keyin andan keyin o'tini bo'sh holatda echib tutsanglar bo'ldi. Bak kuchuk nechilatmanglar kuyib ketadi. Mush holatda aralashtirib turinglar. Biroz qo'yilguncha Şurası bulundu. Bak kayıntırasanlar bulmaydı. Normal oldu da. Ben devamlı aralashtirib turimiz. Mana qaynag'ili ko'p vaqtimi ham aralashtirib turimiz. Mana ko'ringlar, mush holatga kelish kerak. Ko'ringlar. Mush holatga kelguncha aralashtiramiz buni va qaynatib etmaymiz. Tuxumi pishib ketdi bo'lmasa mana mush holatga kelsa bo'ladi. Endi buning o'tini biz o'chirib sug'ish qo'yib qo'yamiz. Mana ko'ringlar, mush holatga kelguncha mana mush holat ko'ringlar, aniq ko'ringlar deymamda. Mana shundoq holatga kelib qo'yib sug'ish qo'yib qo'yaman. Endi bizning tuxum qarishimiz sug'ib tursin. Men su yo'q, bu qaymoqni ishlatdim. Agar sizlar krem shanti ishlatsanlarmi bo'ladi. Men bu qaymoqni ishlatdim, Sivik Ramani. Bundan 1,5 paket ishlatdim. Bir paketi 200 gram. 1,5 bo'lsa 300 gram bo'ldi. 300 gram ishlatdim. Buni bir quruq qachonga kelib ko'ptiraman. Bunun mu yerimini töküme. %300 gram bo'lsa bo'ladi. Ondan keyin bunga biz muvofiq miqdorda shakar bir qo'shib 4 qo'shiq soldim. Ko'ringlardek. Endi buni men ko'ptirgich aparatimda ko'ptirma. Matokchi. Ko'ringlar, mush holatda bo'ldi. Shunchalik quyuq holatda bo'ldi. Ko'ringlardek. Agar bak ko'ptiramay qolsanglar, shakar azob qolsa yaxshi ko'pmaydi. Endi biz buning quyuqligini ko'ringlar zaten. Mana mush holat aqsami aqmaydi. Mana mush holatda ko'ptiramiz. Andan keyin biz bayam tayyorlab olgan tuxumliq aralashmamizni shunun ustiga to'kamiz.
Döküp bunu bir aralashtiramiz. Balaq bilan. Bunun sirg'i bo'lgandan keyin bu bek ziyon qilib ketmaydi balog'imni. O'sha holatda aralashtirib muzlatsanlar bo'ladi. Yaxshi bir aralashtirib etgandan keyin hem özüm bek yeyishlik yaxshi chiqdi mana bu holatda. Buni biz muzlatsak bo'ldi. Men bu saqlama qabini ishlatim hozir. Buni ichiga to'kib muzlataman. Bir kecha to'g'risonlar bakroq yaxshi. Oqshoma qilib qo'yib aytisiga. O'sha holatda bo'ldi. Biz buning og'zini itib, muzlashga qo'yib qo'yamiz bir kecha. Mana bizning bir kecha muzlatgan dondurmamizmi, ya'ni nima deyman, marujin tayyor bo'ldi. Buni yoki taksiga olsanglar bo'ladi. Yoki bo'lmasa shokda mana dondurma qulog'i sotadi, shuni olsanglar bo'ladi. Mana riski olaman. Bunun için ben bu piçkamni kullandım. Kuşkum değil. Al ben size köz düşürmecilik kılayım ana. Teminimi dedik bakay. Bence tam boptu. Tam tetik baksanlar buldu. Şimdi bu hıl bop ketkendan keyin ben bunu bir qator suga chilib etgandan keyin buni ishiltaman. Mana ko'rdinglar. Mush holatda bo'ldi. Men sizlarga ko'rsatish uchun hozir oldim. Undan keyin dondurma qulog'imni 2 tal oldim. Balalarım sabr qilolmay qoldi zodi. Mana shikarni sal ozroq solinglar, bek jiqsasanlar qattiq bo'lib ketadi. Shuni eskartib qo'yay. Shikar qattiq jiqsasanlar qattiq bo'lib ketib, ololmay qolishlar. O'sha sinab taqsanlar bo'ldi.